o'zbek deb gapirsangiz millatchi deb qaraydi o'zbekiston nonini yeb o'zbekiston tuzini yeb u borib boshqa davlat prezidentiga arz qilarkan okkupantlik hissi hali o'tib ketmagan yo'q rossiyadan qochish kerak ketish kerak bugun rossiyada bizni ta'sir qurolimiz aslida migrantlar biz ularni borib rossiyada ta'sir ko'rsatish kuchiga aylantira olishimiz kerak vatandoshlarimiz qaytib kelishsa nafaqat biznes rossiyani iqtisodiyoti qulay strategik hamkori bo'lgan bir davlatni kamsitish darajasida gapirgan odamga birorta chora ko'ra olmaydi zaxarovani man chiqishlariga ishonmayman bu spektakl bizda yurakda kuch qolmadi bilasizmi e'tiqodimizni qudrati qolmadi odamlar qo'rqmasin tag'in e balon bo'lsa bizni bosib oladi afg'ondan u kiradi bu parcha hech qanaqa unaqa jarayon bo'lmaydi bog'cha va maktabda rus tilini ta'sirini kamaytirmaslik uchun juda ko'p ish qilishyapti bosh ulanmish yurak ulamishda bizga qorinda ishtondan tagi past joy bunda bizni oldimizdagi eng katta muammo baribir rus propagandasi bo'ladi va o'zimizdagi shu rusbeklar assalomu alaykum oxirgi vaqtlarda rus propagandasi tomonidan markaziy osiyoga xususan o'zbekistonga nisbatan anomal faollik kuzatilmoqda dekabr oyida rossiyalik zahar prilepin kiyevda g'alaba paradini o'tkazgach o'zi bu o'zbekistonlarni bosib olishimizga hech narsa to'sqinlik qilolmaydi degan bo'lsa oradan bir oy o'tib rossiyalik tarixchi mixail simolin ntv telekanalida bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilgacha o'zbek millati bo'lmagan deya ta'kidladi garchi rossiya tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili mariya zaxarova bunday fikrlar shaxsiy va subyektivligi mamlakat qarashlarini aks ettirmasligini ta'kidlayotgan bo'lsada o'zbek jamoatchiligi bunga javoban rossiyaning propaganda telekanallarini cheklash va qarshi chora ko'rish kerakligini aytmoqda bugun rus propagandasi va buning o'zbekistonga ta'siri haqida suhbatlashamiz studiyamiz mehmonlari milliy tiklanish demokratik partiyasi raisi alisher qodirov va milliy media birlashmasi raisi professor shezodxon qudratxo'ja xush kelibsizlar tarixdan ma'lumki Iı, rus ıı, imperialistik qarashlari umuman xatti harakatlari va rus shavunizmi bu bugun yoki kecha paydo bo'lib qolgani yo'q lolazor podkastida katta yozuvchimiz murod muhammad do'st bugungi rus shovunizmiga bir boshqacharoq qarashda fikr bildirdilarki ya'ni hozir shuni qo'yib beramiz pullerga kelyapmiz hali aytdimku o'zbekistonda portlash bo'ladi degan shu menga aytdi murod dedi sizlarga osonroq dedi men aytdim bizga nimaga oson sizlar dedi mustaqillikka ega bo'ldilaring dedi sizlarda dedi egalik hissi bor dedi haqida rossiyada dedi yo'qotish hissi bor dedi ular yo'qotganiga chiday olmayapti dedi alisher aka rossiyaning bugungi agressiyasi qanchalik mana shu yo'qotish bilan bog'liq deb o'ylaysiz bu so'zsiz tarixiy jarayon imperiyalar parchalangandan keyin ushbu imperiyalarni bosib olingan hududlari bilan muloqotlari bu jahon e, tarixida yangilik masalasi emas bu masalan hozirgi usmonli imperiyasi va uni tarkibiga kirgan davlatlar bilan solishtirasizmi e, yoki e, e, mana yaponiya xitoy munosabatlarida solishtirasizmi e, xuddi shunga o'xshash mana sovet ittifoqini e, sobiq sovet ittifoqini ichidagi mamlakatlarni hammasini o'zaro aloqasi qanaqadir ma'noda quruvchan konstruktiv munosabat bo'lish imkoniyati bor edi va tarixda hamma yo'qotganidek rossiya ham bu imkoniyatni yo'qotdi e, agar o'sha e, sovet ittifoqi parchalanib ketgandan keyin rossiya sobiq sovet mamlakatlarini hammasini birinchi o'rinda o'zidagi o'sha shovinistik travmani bartaraf qila olib barcha davlatlarni teng huquqli ko'ra olib ular bilan hamkorlik qilish yo'lini izlaganda edi bu ıı, hududda balki juda yaxshi bir rivojlanish tendensiyalari ko'zda tutilgan bo'lardi va o'ttiz yil ichida biz hozirgidan ko'ra ko'proq narsalarga erishgan bo'lardik ehtimol man shu o'rinda bir misol keltirmoqchiman boris nemsovni margaret tetcher bilan suhbatini internetda o'zi sahifasida qo'ygan boris nemsov o'zi o'shanda margaret tetcher bir narsani aytganda sherzoz aka buyuk britaniya imperiyalik kasalidan chiqib ketishda o'zini qo'l ostidagi davlatlarni hammasini hurmat qilishni o'rgandi shu xastalikka o'zidan yechib tashladi va hamma bilan teng munosabat qurishni boshladi shuni hisobiga britaniya bugun ham britaniya davlat sifatida o'zini izzatiga obro'siga ega lekin sizlarda qiyin bo'ladi bu narsa deb boris nemцovga aytgan ruslarni xarakterini bilgan bo'lsa kerak hozir mana hozir murod akani aytgan gapi ham aynan shu bilan bog'liq narsa yo'qotish hissi mana o'ttiz yildir bu davlatni norasmiy qatlamlaridan chiqyapti e, lekin norasmiy qatlamlaridan chiqishiga parallel biz buni rasmiy munosabat emas deya olmayapmiz chunki rasmiy munosabatlarda yo'q biz bu bizni rasmiy fikrimiz emas degan gap aytilgan bo'lsa ham lekin rasmiy idoralarda ham juda e, e, ko'p shunga qo'llab e, quvvatlovchi bu fikrni qo'llab quvvatlovchi masalalar ham e, bo'lyapti shundan kelib chiqib bir narsani aytish mumkinki biz hali bu muammo bilan ko'p to'qnashamiz va bu muammoni yechimi shimolda emas bu muammoni yechimi bizni o'zimizda biz o'zimiz agar birlasha olsak biz o'zimiz tarixda yo'l qo'yilgan xatolardan to'g'ri xulosalar chiqara olsak o'sha milliy g'urur milliy identifikatsion immunitet masalalari bu masalalarda agar biz xalqimizni birlashtira olsak o'ylayman bu tahdidlar qachonlardir to'xtaydi deb aytib bo'lmaydi bu endi har doim muntazam bo'ladi faqat biz doim tayyor bo'lishimiz kerak va vaqtida javob bera olishimiz kerak ruxsat bersangiz shu alisher akani gapiga ikkita og'iz qo'shimcha qilaman hozir juda yaxshi e'tirof bo'ldi murod muhammad o'z tarafidan hech gap yo'q va alisher aka juda yaxshi ekskurs qildi menda ham shu savol uyg'ongandi man hali bu podkastni ko'rmagandim mana e'tibor bering imperiyalar kim bo'lgan masalan hindiston besh minglik tarixga ega sanskrit tili eng qadimgi til xitoy qanday davlat bo'lgan to'g'rimi yoki buyuk britaniya to'g'ri mana hozir margaret tetcher xonim aytdingiz lekin e'tibor <laughs> bering bugun yigirma birinchi asrda hech qaysi o'zini shunday tutmayaptida hududan rossiya bugun juda katta hududga ega hududdan va lekin o'zini tutishi o'sha yosh bolalik kasallik kompleks o'rislarda yaxshi gap bor kompleks неполноценность вот у них есть болезнь комплекс неполноценности недоразвитость endi o'rischa ham gapiraman ular ham bizni eshitsin rus tilida bizda muammo yo'q va eng yomoni imperialistlari siz aytgan shu shavinistlari shu miyasiga kirib kelgan doktrina soqolli odam gapiryapti o'zi ham shu soqoli ham eskichada uni monarxist u uni man o'qidim obyektiv re hayotini u monarxist u o'sha reaksionist o'sha tuzum xohlaydi lekin qarang bugun xitoy butun dunyoni texnologiya bila <laughs> bila bilan bila. olyapti guzar gapingiz bo'lami mana shu chiqishingizda ham aytib o'tdingiz o'zi uni ilmiy ishi ham o'zi monarxiya bilan bog'liq ilmiy ishi monarxiya bilan bog'liq uni tiklash bilan bog'liq lekin bu bila bilan uzoq ketmad bu eski narativ qo'pol aytgan eski bu almuso davridan qolgan narrativlar va bugun ularga hech kim cho'qimaydi ikkinchi masala bugun e'tibor bering mana siz eshitganmisiz inglizlar butun dunyoda buyurib ingliz tilini o'rgatgan yo'q yoki siz eshitganmisiz bugun xitoyda xitoy tilini butun boshqa dunyoda o'rgatyotga yo'q odamlar o'z mamlakatini sevyapti nimaga texnologiyasi mana masalan man xitoyda o'zim moshinasiaz yuraman bvid deylik juda kuchli yaxshi boshqa bugun mercedes bmw mingisi kelmaydi uni mingan odam va xohlaysizmi xohlamaysizmi shunda siz xitoy davlatini kuchini sezasiz yoki mana buyuk britaniya qarang qanchalik ular buyuk millat ekanki margurt tetcher bo'lgan palmerston bo'lgan usti cherchil bo'lgan va mana bugun ular siyosatiga tegi hindistonlik bo'lgan odamlar yaqinlashtirishyapti pokistonliklarni yaxshilashtiryapti va cherchil o'tirgan mana shunday amal kursisida bugun asli tegi hindistonlik bo'lgan o'tiribdi mana bu bag'rikenglik mana bu haqiqatdan ham imperiyani eski illyuziyalar bilan xayrlashgani o'tmishi bilan xayrlashgani bugun imperiya sobiq imperiya butun dunyoga bo'lmasa bugun o'n olti davlatda ham ertalab turib inglizlar madhiyasi hali ham ular o'zini ingliz protektorati deb biladi masalan kanada yo boshqa lekin unga bog'liqlik bo'lmasa ham lekin ular g'ururlanadi g'ururlanadi tarixi bilan o'tmishi bilan keling bizda yani ham shunday agarda imperialistik rossiya o'zini boshqacha tutsinki bizda ularga nisbatan ularni texnologiyasiga nisbatan ularni iqsiga nisbatan ular da... hurmat paydo bo'lsin hurmat paydo bo'lsin tiliga nisbatan hurmat paydo bo'lsin masalan mana man bir chiqishimda aytdim rus tili qachonlardir ehtimol biz e, sevib o'rganadigan bir tilga aylanishi mumkin lekin buning uchun rus millati o'zgarishi kerak juda yaxshi namuna keltirdingiz hozir masalan ingliz tili masalasida dunyoda eng ko'p ishlatiladigan til sifatida ingliz tili va ingliz tili hech qayerga tiqishtirilmaganda tiisha i̇şte, majburlanmagan bugun rossiyani rossiya federatsiyasini rasman tashqi siyosatidagi eng ustuvor yumshoq kuchlardan biri bu rus tili masalasi bo'ldi markaziy osiyoda hatto rus tilini millatlararo muloqot tili statusini berish uchun qilmagan ishi qolmadi to'g'ri endi bugun masalan bir qozoq bilan bir o'zbek gaplashayotgan bo'lsa bular bir millat bo'lsa kaza, qozoq qozoq tilida o'zbek o'zbek tilida gapirsa biz bir birimizni juda yaxshi tushunamiz nima uchun o'rtaga rus tili tiqilishi kerak ya'ni keraksiz joyda ortiqcha tiqishtirishlar bilan bu yerda ham rus tilini obro'si yo'qolyapti ham rus millatiga nisbatan munosabat sovuqlashyapti o'sha zo'ravonlik kayfiyatini ko'rsatib mana shu prilepin zalepinga ge o'xshaganlar o'zlari shuniqa bu yaxshi emas bu masalan sizdagi ziyoli mandaki bir universitetni odamni bularga nisbatan nafrati paydo bo'ladi u pastga qarab ketaveradi chunki ular bizga bugun yigirma birinchi asrda bugungi kunda soft power asrida globallashuv davrida bizga majburlayapti endi bitta gap rossiyani hududi kammi qarang yer yetmayapti rossiya hududini eplay olyaptimi yo'qmi man kecha bu kelishdan oldin ko'rdim chelabinskda yigirmata doktor chiqib plakat ushlab bizada скорый помощь mashinasi yo'q deyapti bizda oylik bermayapti deydi bizda de svet yo'q shifoxonamizda deydi aholi borgan sari kamayapti roddomlar yopilyapti bugun hududni shu hududni saqlab qolish katta masala jismonan agar demografiya masalasini shu kavkaz musulmonlar ishaydigan mintaqalar tufayli saqlanmasa rossiyani o'zi juda katta xavf olib turibdi buni rossiyani oliy rahbariyati ham bilib turibdi endi shu paytda unga unga sanksiya kammi unga balo kammi o'zbekistondan borib shu ikki uch million odam unga yordam berib eng o'zi qilmaydigan ish og'ir ishni qilib turganda bizni yigitlarimizni tiz cho'ktirishi to'g'rimi til masalasida hozir alisher aka to'xtalib o'tdi anchadan beri shu bir uchrashganimizda mana shunqa suhbatlarga sizga til masalasida savol bermoqchi bo'lib yurardim bir vaqta uh, buni ham bir uh, nimada video davomida qo'yamiz rus kampirlari bilan ancha yillar <laughs> avval bir uh, bahs uh, videosi tarqalgandi va u uh, uyat uyat degan bir uh, memlarni ham uh, dunyoga keltirdi mana shundan keyin jamiyatda ana shu atrofingizda qanaqa munosabatlar paydo bo'ldi sizga Говорите на ее языке. Понятно? Понимаете? И не учите я нас не говорить на каком а я языке. а я вам не говорю, я вас не учила. Я, вас я просто я, попросила пей, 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 пей. говорить на русском Гражданка. языке. Гражданка, успокойтесь. У меня сейчас, вы что не слышали? Он поднял национальный науки? вопрос. Он мне сказал, чтобы я убиралась в свою Россию. Успокойтесь. Он, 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 он такой не он говорит. говорит. Вы сказали, я в своей стране. А я да, сказала, я не, тоже не, в своей стране. Ладно, раз живешь, на узбекском языке.

qaysi tilda gaplashamiz shunda besh oltita shaloh kampirlar keldida bizga qarab baqirib man ham aytdim man shu gapni gapiryapman shuni qilyapman desam man seni tushunmadim dedi man o'zbek tilida gapiryapman desam ma, alisher yuzimga mana shu ko'zoynak dedim mana shu qo'lini uchi teganda shunday kelib uzr sizga ko'rsata olmayman mani madaniyatimni ko'rsatmaydi говори по русски deganda man ruscha bog'chada bo'lganman ruscha maktabda bo'lganman ruscha universitet bitirganman rus televidniyda axborotda ah, ishlaganman для меня русский язык вообще не проблема я любого rusского лучше могу цитировать Булгакова, Пушкина, Тютчева. har biridan zo'r qil olaman masalan shu gap tegib ketgandan keyin bilasizmi mani butun shu umri o'shaenda qirq uchmi qirq to'rt yosh edim ostin ustun bo'lib ketdida keyin man aytdim siz dedim nechchi yosh desam oltmish yoshman dedim matmiz 60 yilda yashab o'zbekistonda o'zbek tilini o'rganmagansiz o'sha marks aytganda yo idiot bo'lish kerak yo okupant bo'lish kerak ular okkupantdek tutadi o'zini bizni bosib olgan bizni irqiy nuqtai nazardan o'zini xuddi bizdan baland tutadi ular oq odam deb bizni ikkinchi sort degandek lekin lekin shundan keyin menga dunyo osti ustun bo'ldi va işte, meni ijtimoiy tarmoqda bu chiqib ketdi bu atayi uyushtirildi va bilasizmi shundan keyin menga bo'lgan munosabat ikkiga bo'lindi mana alisher akaga o'xshagan millat uchun jon kuydiradiganlar himoya qilishdi ko'plarini ko'rmasdim va o'zimizni o'zbekcha familiya turkiycha ismli odamlar biz ularni ba'zi rusbeklar deymiz ular manga qarshi chiqib ular aytdi nimaga unaqa deyapti bu xohlagan tilida gapirsa yo'q bugun xitoyga boring xitoy tilida gapiradi turkiyaga boring turkiya tilida gapiradi bugun siz koreyaga boring koreya tilida gapiradi rossiyada rus tilida gapiradi <laughs> rossiya bo'lmasa federatsiya uni ichida tatariston bor boshqartiston bor checheniston bor dog'iston bor udmurtiya bor germaniyada sherzod aka germaniyada davlat idoralariga ge nemis tilidan boshqa tilda murojaat qilsangiz nafaqat ko'rib chiqilmaydi jarimaga tortiladi biza nimaga o'zimizni yurtimizda yashab bizda alisher navoiy bobomiz bo'lsa shunday o'zbek tilini asoschisi bo'lsa biza nimaga juda erkinlik bag'ri kenglik qilamiz bu bilasizmi musulmonbek bu bag'ri kenglikni o'zbekni soddaligi o'zbekni mana shu ozgina erkalatishi bu noto'g'ri bu o'zimiz ona tilimizga zarar keltiryapti va unga qarshi ishlayapti shuning uchun men uchun o'zgardi man bilasizmi man o'zim shundan keyin m hatto o'zimni familiyamda ilgari yev degan qo'shimcha bo'lardi pasportim almashuvi keldi payti turkiyaga borgandim bir turklar ko'rib vizitkamni shu tashrif qog'ozimni qiynaldi o'qishga endi ismim ham uzum otamni ham ismi uzum keyin yev ko'rib sizlar dedi mustaqil bo'lganlaring o'ttiz uch yil bo'ldi dedi hali ham voz kechmadilaringda shu shu gapiga indamadim miyamni ichigacha xuddi bir o'qyotgandak bo'ldi keldimda shu sherzodxon qudratxo'ja deb o'zgartirdim man o'ylayman mana shu bizada millat masalasi o'zlik masalasi o'zimizdan boshlanish kerak man hech kimga aql o'rgatmayapman san ham familiyani o'zgartirgindeb biz bolalarimizni o'zgartiryapmiz lekin o'zimizni ham o'zgartiraylik qo'rqmaylikmi tojikistonda o'zgartirdi hamma hamma o'zi yo' falonchi zoda yo falonchi oxirigca o'zicha qiladi otasini ismi otasi shuning uchun aytmoqchimanki ma. man o'ylayman hali ham kech emas hali ham kech emas sizga rahmat mani dunyoqarashimni mani hayotimni shu voqeagacha voqeadan keyin va bilasizmi shundan keyin har safar mana shunqa smoli prilepniy zaleпr gapirsa hammaga aytadiki sherizxon aka siz shuni to'g'ri ko'targansiz deydi odamlar endi tushunyapti buni bu nimani alomatligi va manga eng yoqmagan bilasizmi nima degan mani arz qilgan man mandan go'yoki xafa bo'lganda alisher aka manga nima degan shu xotin bilasizmi videoda bor man deydi san deydi rus gap o'zbek tilida gapiryapsan san natsionalistmisan dedi man aytdimki nega bunaqa deyapsan desam я по

o'zbekistondan bahraman bo'lib 60 yil u borib boshqa davlatning prezidentiga buni efirga ham yo'qmi bilmadim lekin berish kerak shunaqa odamlar hali ham bor oramizda u borib boshqa davlat prezidentiga arz qilar kan qarang bular dunyo qarashida bu yerda yashaydi lekin bir ko'zi shimolga qarab turadi o'risda bir gap borda сколько волка не корми он в лес смотрит deydi hozirgacha o'zbek deb gapirsangiz millatchi deb qaraydi mana partiya rahbari sifatida biz juda ko'p to'g'ri kelamiz bu narsaga milliy tiklanish desangiz bu demak natsionalistlarni partiyasi bir nechta mana shu urush vatandoshlarimiz bilan uchrashgan paytda man ommai o'zi yoqmayi alisher aka uarga y turishni xohlayman возрождение desa deydi ular biz uyg'onishimizi xohlmaydi ui xohlamaydi ular buyuk bo'lishi kerak o'shaning uchun mana mana shu muammo hozir o'zbekistonda yashayotgan rus millatli fuqarolarimizni orasida hanuzgacha mana siz aytganingizdaki o'sha okkupantlik hissi hali o'tib ketmagan yo'q Yo, va avlodlarga o'tyapti avlodlarga o'tyapti ular muvaffaqiyat bilan buni o'tkaza olyapti shunday va o'shani uchun biz masalan mana muammo sifatida shu narsani ko'targanimizda hozir birinchi sinfga borayotgan bitta o'zbek qorako'z bolasini rus sinfida o'qishi aynan shu siyosat va mana shu maqsadni maqsadni ro'yobiga chiqishi agar biz bu narsani loqayd hozir e'tiborsiz tashlab qo'ysak mana shu okkupantlik e, hissi sekin sekin hatto o'zimizni qora qorako'zlarga o'tadi mana hozir siz ruzbek deb aytdingizku ijtimoiy tarmoqlarda o'zbek ismi o'zbek sharifi bilan hatto uchrashib gaplashsangiz o'zbek lekin shunchalar qalban ruslashib ketganki masalan mana biza o'sha boshlang'ich ta'limni ona tilida qilishimiz kerak degan narsani rus segmentidagi axborot vositalarini hammasi o'zbek tilida boshlang'ich ta'limni o'zbek tilida qilish kerak deb tarjima qildi ya'ni tarjimani noto'g'ri qildi bir rus uchun ona tili o'zbek tili emasku to'g'ri aytilayotganda bu yerda boshlang'ich ta'limni ona tilida de qilish degani masalan qozoq qozoq tilida boshlang'ich ta'limini qilsin o'zbekiston bag'ri keng ma mamlakat konstitutsion norma sifatida biz o'zimizda yashayotgan barcha millatlarni o'z qadriyatlarini asrab avaylash o'z tilini e'zozlash va rivojlantirishga sharoit yaratamiz deb va'da berganmiz va bu va'damizni ustimizdan chiqyapmiz ruslarga ham rus sinflarida o'qish rus bolalariga sharoit yaratib berish davlatimiz eplab qo'yyapti bu narsani joyiga qo'yyapti lekin bugun rus sinflarida o'qiyotgan bolalarni sakson to'qson foizi o'zbek bolalar o'zbek qorako'z bolalari va buni rossiya davlati ham qo'llab quvvatlayapti va eng achinarlisi bizni o'zimizni tizimimiz bunga reaksiya qilmayapti biz bugun o'zbek qorako'z o'zimizni bolalarimizni oltinchi yettinchi sakkizinchi sinfga kelib o'zbek tilida umuman so'z gapirish yozish u yoqda tursin so'z gapirish o'zini fikrini izoh qilish kabi bir ko'nikmalarni yo'qotib qo'yayotganligini olyapmiz va bu bu biz uchun milliy xavfsizlik bo'lmasa kim uchun milliy xavfsizlik to'g'ri agar lekin shu mavzuni ochsangiz mana ayrim o'zbek islom degan ismi ismi o'zbekcha islom lekin faqat rus tilida gapiradi lekin o'zbek tilini himoya qilyapman deb gapiradi islom deb qo'yadi ha ismini qarangda mana shunga o'xshagan bir bloggerlar bizani islom akani ham bo'ldi mana qarang dunyoqarash tamoman ruscha dunyoqarash <laughs> lekin o'zini o'zbekiston vatanparvari deb hisoblaydi mana shunaqa chalkashliklarni bartaraf qilish uchun biz tizimli ishlashimiz kerak va bunda bizni oldimizdagi eng katta muammo baribir rus propagandasi bo'ladi va rus shovinizmi bo'ladi va o'zbekistondagi o'sha beshinchi kolonnani agar ajralmas qismi deb hisoblasak agar balki noto'g'ri gapirmayotgan bo'lamiz o'zimizdagi o'sha rus beklar bugungi kosmopolitik dunyoda kosmopolitizm g'oyasini juda keng targ'ib qilinayotgan dunyoda bevatanlik bemillatlik masalalari ataylab keng targ'ib qilinyaptiki inson vatan tushunchasini unutsin inson o'z millati tushunchasini unutsin alisher navoiy bekorga o'xshatmagan millat o'z qadrini anglashi daraxt o'z ildizini anglashi bilan tengdir deydi daraxt o'z ildizisiz bo'lsa u o'tindan boshqa hech nimaga yaramaydi deydi o'z ildizini anglamagan millat o'tin bo'laveradi u bu shunaqa zamonga keldi hozir o'zini anglamagan o'zligini anglamagan o'z qadriyatini anglamagan millat o'tinlikka yaraydi o'shaning uchun dunyoda hamma millatlar o'zligini anglashi kerak hamma millatlar <laughs> o'zini qadrlashi <laughs> kerak millat bo'lgani uchun g'ururlanish kerak milliy qadriyatlarni rivojlantirish kerak lekin boshqa bir millatlarni kamsitish hisobiga emas va ishiga aralash ishiga aralashmaslik kerak albatta jurnalist muhim xo'jayev o'zini kanalida ruslarni ya'ni o'rislarni qo'lida turgan kozelar <laughs> haqida bir <laughs> narsa yozgan ekan afsuski rossiyaning qo'lida o'zbekistonga qarshi koзеrlar keragidan ortiq ko'p bu kozеrlarning eng yomoni qalbi ongi rossiya tomonidan egallab bo'linganlar va aynan mana shular tomonidan o'zini oqlash niyatida ko'rsatiladigan boshqa ko'zir rossiyadagi vatandoshlar o'zbekistonliklar mehnat muhojirlari ya'ni ular aytadiki rossiyada shuncha o'zbek yuribdi shular bahona o'zbekistonni baribir istalgan ko'yiga sola oladi nima qilasan chiranib va birinchi bo'lib o'zi taslim bo'lib qo'ya qoladi unga munosabatim o'qidim rahmat to'g'ri aytyapti mana bu juda xavfli man bugun taklif qilgan bo'lardimki kelinglar mehnat bozorini migratsiyalarni ikki xil yo'l bilan hal qilaylik birinchisi bu odamlarga yoqadimi yoqmaydimi ozgina tug'ilishda shu demografiya masalasida biz bir o'ylab ko'rishimiz kerak bugun bizaga oltita yettita bola tug'ib uni rossiyaga mardikor qilib jo'natgan yaxshimi biz bugun ikkinchisi nima rossiyaga jo'natyapmiz rossiyaga e'tibor bering eng kim boradi hunari yo'qla boradi bilimi yo'qlar boradi ingliz tilini biladigan sal pal hunari bor odam bugun amerikaga yaponiyaga ketyapti dubayga ketyapti shuning uchun bugun bolani tug'dirsakda o'ylasakki ota ona biz oltita bola tug'amiz rossiyada İr irkutskda sankt peterburgda moskvada ishlaydi bu noto'g'ri siyosat biza qullarni tarbiyalaydigan ikkinchi masala bugun bu to'g'risida ochiq gapiramiz bu mehnat bozorini diversifikatsiyasi bizni ko'zimiz o'tda ekan bizlar mana hozirak gapirishimiz og'ir chunki u yerda bizni mehnatkashlarimiz bor bizni vatandoshlarimiz bor shuning uchun to'g'ri aytilgan shu postni davomida bakirov davom etyapti biza bir million kishigacha mehnat muhojirlarini rossiyada bo'lishiga erishishimiz kerak bugun ikki yarim yo ya, uch million bo'lsa masalan shuni bir million buni erishuv yo'li biza bola tug'ilgandan shu katta bo'lguncha chaqirib bolaga bilim berib man universitet rektoriman man domlaman dars berib tushuntirib bolaga tilni o'rgatib germaniyada aholi kamayapti yaponiyada kamayapti germaniya uch to'rt million odam so'ragan bilasiz germaniya o'z paytida turkiyani vatandoshlari olib shu qirq beshinchi elliginchi yillarda olib oyoqqa turib olgan bugun ular qarayapti bugun germaniyada besh millionga yaqin turklar bor shuning uchun man o'ylaymanki agar bizni yigitlarimiz ingliz tilini o'rgansa nemis tilini o'rgansa borib ishlash o'zbekistonda bir kunda bugun biza hisoblaylik man yaqinda katta qo'rg'on bir tug'ruqxonasi bilan bosh avrachi bilan gaplashdim besh mingga yaqin odam ekan o'zbekistonda bir kunda ikki mingdan oshiq chaqaloq tug'ilyapti endi yani tasavvur qiling bular katta bo'lyapti bular o'n sakkiz yoshg to'lyapti shuni ikki yuz ellik mingi siz bilan manga o'shab o'qishga kiryapti qolgan o'qishga kirishga qiziqmayapti yetti yuz yetti yuz ellik ming bola qolyapti yetti yuz ellik mingni man i ko'rsatuvda aytdim press klubda uch yuz oltmish besh kunga bo'lsangiz o'zbekiston hukumati bir kunda ikki ming to'qson bitta ish joy yaratishi kerak xitoy hukumati ham yani, amerika hukumati ham yani bir kunda ikki ta ish joy yarata olmaydi chunki bozor qonuni talab va taklif yaratadi ish joyi e, ikki mingta odam ish bilan ta'minlash o'zbekiston noreal man hukumat yomon ishlayapti deyolmayman hukumat yaxshihlayapti yani, mana kecha bvayd zavodi ochildi bugun bu zavod mani universitetimda to'rt mingta odam bor har to'rt kunda bitta ikkita universitet ocholmaysiz shuning uchun taklifim mehnat bozorini diversifikatsiya qilish rossiyadan qochish kerak ketish kerak biz bolalarni o'qitib man aytgandek germaniyaga yuborishimiz ye kerak yevropani boshqa mamlakatlarga yuborishimiz kerak -e yaponiya juda ko'p so'rayapti koreya so'rayapti dubay so'rayapti mana shularga ingliz tilini biladigan qo'lida agar taksida haydigan bo'lsa dubayda o'sha ingliz tilida googleni yandeksni biladigan avlod tarbiyalashimiz kerak bugun bolalar bizada maktabda o'qimayapti o'rganmayaptida bu yerdan chiqib ketyapti rossiyaga boryapti ellik gramm aroq ichadi kechqurun chunki sovuq rolta ovqat yeydi maishat lekin bilasizmi rossiyada besh yuz olti yuz dollar pul topadi yetti yuz topsin yeyish ichish ijarasi patenti keyin politsiyasiga beradigan porasi bilan pul tugab uyiga ikki yuz dollar ham jo'nata olmayotganlar bor lekin germaniyada ishlasa kecha aytyapti 3000 yevro oladi mana daniyada ishlarekan bittasi Rotterdamda to'rt ming oladi deydi to'rt ming yevro deydi bugun biz shu voqealir keyslarni ko'p gapirishimiz kerak bolalarimiz o'qitsa bilsa yaponiyada ish borini masalan mana man aytgan mamlakat amerikada borligini yoki masalan germaniyada borligini bilsa ular shu yerga borishga qiziqadi bu masalada meni fikrim sal boshqacharoq birinchidan mehnat e, bozori dunyoda bu eng daromad keltirayotgan bozorlardan biri sifatida so'nggi yillarda juda kengayib ketdi bu faqat o'zbekiston bilan xos narsa emas bu dunyodagi juda ko'p davlatlar mehnat resurslarini eksport qiladi o'zbekiston hozir mana shu yerda juda to'g'ri aytdilar o'zbekiston o'zini e, imkoniyatlari bilan o'z mehnat resurslarini ish bilan ta'minlash darajasi yuqori emas bizni iqtisodiyotimiz bugun e, ish bozoriga chiqayotgan mehnat bozoriga chiqayotgan e, talabgorlarni to'laligicha ish bilan ta'minlay olmaydi demak xohlaymiz yoki yo'q biz mehnat bozorlariga resurs eksport qilamiz lekin bu eksportni biz qanday amalga oshirishimiz kerak bu bo'yicha hukumat necha yillardan beri ishlayapti hatto mana maktabda kirdi til o'rgatish kasb hunar o'rgatish masalalari agar biz maktabdayoq bir ikkita tillarni o'rgatib kasb hunarlarni boshlang'ich darajada o'rgatib keyin maktabdan keyingi ta'lim professional ta'lim kabi joylarda agar bolalarimizga kasb hunarlarni o'rgata oladigan bo'lsak bu o'z uz o'zidan kasbli bolalarni mehnat bozorida o'z o'rnini topishiga oson yo'l ko'rsatadi dunyoda birorta davlatni maktabini tugatganidan sakson besh to'qson foiz bolasi oliy ta'limga o'zini urmaydi albatta ular maktabni so'nggi uch to'rt yilni ichidayoq o'zi uchun aniq qaror qabul qilgan bo'ladi qaysidir qismi ilm bilan shug'ullanadi qaysidir qismi tadbirkorlik bilan shug'ullanadi hunarmandchilik bilan shug'ullanadi bozorda o'zini joyini topa oladi maktab mana shu bozorga tayyor holatdagi insonni tayyorlab bera olishi kerak endi rossiya masalasi bilan keladigan bo'lsak bu qismda muhrimni fikrlariga man qo'shilmayman sherzod akamni ham fikrlariga qo'shilmayman qaysi ma'noda bu rossiya uchun bir tomonlama bizga bosim qilish kuchi emas bu rossiya bugun bizga aytishi mumkin migrantlaring manda de ishlayapti deb lekin bu migrantlarni bugun ellik foizi hozir agar o'zbekistonga qaytib kelsa rossiyani biznesi bankrot bo'ladi bu biz xohlaymizmi yo'qmi ikki tomonlama masala bu faqatgina o'zbekistonga zarar beradi degan fikr bu yerda bo'lishi kerak emas bu uh, bizga bosim quroli emas agar bosim quroli sifatida ishlatmoqchi bo'lganda bugun rossiya federatsiyasi o'ziga kiradigan bizni mehnat resurslarimiz uchun viza joriy qilib qo'ysa yoki ortiqcha qo'shimcha talablarni joriy qilib qo'ysa bo'ldi tamom ular kirmaydi bugun rossiyada ishlayotgan bizni mehnat migrantlarimizni salkam <laughs> yetmish sakson foizi noqonuniy ishlayapti noqonuniy ishlayapti va ularni agar bugun rossiyani huquq idoralari ushlayman desa ushlab işleim oladi xohlagan paytia nima uchun ushlamayapti chunki bu ularga manfaat keltiryapti top. bular o'n so'mlik narsani uch so'mga qilyapti bular qimmat xizmatni arzonga qilyapti bular alohida sharoft sharoit talab qilayotgani yo'q xalqaro mehnat qonunchiligi bo'yicha konvensiyalar bor xodimlarga ish sharoitlarini yaratib berish majburiyatlarini qabul qilgan yani, rossiya federatsiyasi qabul qilgan yani, bu konvensiya bo'yicha har bir ishchi masalan xalqaro darajadagi konvensiyalarga muvofiq issiq joy bilan ta'minlanishi issiq ovqat bilan ta'minlanishi yetarli mehnat sharoitlarini yaratilishi kabi majburiyatlarni davlatlar zimmasiga olgan nima uchun rossiya bugun bizni borgan migrantlarimiz yetmish sakson foizi noqouniy ishlashiga rozi chunki ko'zini yumib turish qulayroqda lekin ana o'sha odamlar orqali o'sha bizni borgan resurslarimiz orqali ularni biznesi rivojlanyapti ularni iqtisodiyoti o'sayapti o'shaning uchun man bu qo'shilmayman bir tomongaki bizga bosim quroli bu agar biz bugun sharoitimizni to'g'irlab sherzod aka juda to'g'ri aytdi diversifikatsiya qila olsak mehnat bozorimizni bolalarimizga til o'rgata olsak bolalarimizga elementar kasb hunarlarni o'rgatib sobiq sotsialistik lager davlatlari yoki mana sharqdagi yaponiya koreya kabi davlatlarga biz mehnat resurslarimizni agar yo'naltira olsak va rossiyadagi mehnat bozoridagi bizni migrantlarni ulushini kamaytiradigan bo'lsak ko'rasiz rossiya tomoni o'zi rasman taklif bilan chiqadi sharoit yaratib berishga hamma bo'yicha sharoit yaratadi o'shaning uchun man buni bir tomonlama bizga bosim quroli sifatida baholanishiga qarshiman bu rossiyani o'ziga kerak bo'lsa bizni bosim qila olishimiz imkoniyati um faqat biz to'g'ri tashkil qilib olishimiz kerak shavhod i̇şte bu yerdagi mehnat resurslarimizni agar biz to'g'ri tashkil qilib tayyorlab rossiyaga olib borsak bugun rossiyada bizni ta'sir qurolimiz aslida migrantlar biz ularni borib rossiyada ta'sir ko'rsatish kuchiga aylantira olishimiz kerak o'shaning uchun biz bu tomonda o'zimizni kamroq ko'rmasligimiz kerak biz qaytanga kuchimiz sifatida qarashimiz kerak bu masalaga o'tgan oy elvira nabiyulina markaziy bank raisi rossiyani yaxshi olim ham yaxshi iqtisodchi shu aytdi rossiyani eng katta muammosi pul yo'qligi kredit yo'qligi emas ishchi kuchi yetmasligi aynan aynan bizda juda katta muammo dedi agar hozir o'zbekistonga hamma gastrarbayterlar qaytib kelsa vatandoshlarimiz mana shu gapni aytmaylik gastrarbayter qaytib kelishsa siz to'g'ri aytdingiz nafaqat biznes rossiyani iqtisodiyoti qulaydi chunki bugungi kunda o'zlari ishlagisi kelmayapti o'zlarini harbiy harakatlar ketyapti yo'qotishlar bor keyin eng yomoni bilasizmi endi uni yani ochiq aytamiz man o'sha socini qurilishiga borganman krasnay poляnaga -e -ge borganman o'sha yerdagi o'zidagi bularni ba'zi hozir regionlarni aytmayman katta obyektlarni oladi keyin subpodryadchik qilib oladi o'zlari katta katta pulni o'rtasidagi marjani oladi foydani oladida xuddi rus ishchisi boshqa o'zini ishchisi ishlagandek qiladi lekin ishni işte bizni o'zbek yigitlar qiladi butun mana shu olimpiya o'yinlariga tayyorgarlik qilinganda o'sha сочиda qulingan infrastrukturani o'zbeklar qurgan o'zbeklar juda yam og'ozda ishlatilgan xarajatni yarmi ishlatilgan qolgani cho'ntakka shunday tushgan shuning ular oligarx bo'lib milliarder bo'lib yuribdi yana bizni qora ko'zlar 1000 dollar olgan bo'lsa katta gap, lekin ularga 5000 dollar oldi deb yozilgan ular obyomlar hammasi o'g'irlanib yo'q bo'lgan bu yerda korrupsiya byurokratiya bu Rossiyaning eng katta muammolari mana shuning uchun janob smolinga e, janob prilepin bir gap aytmoqchiman Rossiyaning ichki muammolarini o'rgansin eskidan gap bor rossiya славилс плохими дорогами и дураками deydi bizni bilan shu'u Durakov хватает рossiи хватает пускай они занимаются не проблемами сколько лет узбекской нации сколько как работает или другими проблемами пускай занимаются, изучают свои очень глубокие проблемы chuqur problemasini o'rgansachi bizaga vaqt qolmaydi va ular alisher aka chalg'ityapti bugun rossiyada bo'layotgan ba'zi bir narsalardan fokus deydiu fokusi mana kameramiz fokusi bor bizga qaratyapti mana shu yerda hz aka bitta misol keltirmoqchiman musulmonbek qarang mana bularda своо maxsus harbiy harakatlar degan to'g'risida qonun qabul qildi va ko'chada hatto qog'ozni bo'm bo'sh ko'tarib tursa ham qamoqqa olib ketyapti lekin bir shavinist davlatlar darajasida strategik hamkorim degan bir davlatini tahqirlash uni tarixini haqir ko'rish kabi bir yomon ish qilyaptida rasmiy idora chiqib aytyapti bu uni shaxsiy fikri deyapti ya'ni strategik sherikka hurmati yo'qmi strategik sherikki ga nisbatan juda iliq gapirishadiku si rasmiy idoralarda misol uchun to'g'rimi nima uchun masalan bir qonun bilan hatto o'zini fikrini aytishi shunchalar qonuniy jazoga tortishni biladigan bir qonun strategik hamkori bo'lgan bir davlatni de, kamsitish darajasida gapirgan odamga birorta chora ko'ra olmaydi kamsitish emas bosib olish haqida u aynanda mana shu kamsitish va tahqirlash qachongacha zaxarova xonim faqat chiqib o'zini avliyo deb bilmagandey turib biza bilmaymiz ularni vijdoniga havola bu hazil hazilakam masala emasku vijdoniga havola qilib qo'yadi vijdoni bormi buni birinchidan vijdon bu nisbiy narsada u bormi yo'qmi ikkinchidan san shu payt ayt shuning uchun man o'ylaymanki bu o'yinlar o'yin bu o'yinlar bu fitnalar va e'tibor bering narigisi yigirmanchi chisloda gapirdi dekabrda bu yigirma ikkinchi yanvarda orasi yani bir oy endi orada kecha bittasi chiqdi qozog'iston bilan o'zbekiston unday bunday iqtisodi bunaqa kechirasiz o'ttiz yil bizaga nima yordam berdi o'ttiz yil biza xitoy bilan ishladik biza boshqa davlat bilan ishladik ular shu bosib olish siyosati sal o'ziga kelib oldida o'zi shuning uchun man o'ylaymanki zaharovani man chiqishlariga ishonmaymanman ham soman siz ishonasizmi yo'q albatta ihonmayman u spektakl çünkü... spektakl bu yerda chiroyli o'yin endi bizar bilasiz sharqda vostok дело тонкое deydi biza unaqa spektakllarni spektakllarniz yaxshi tushunamiz balki boshqa davlatlar tushunmas bizlar buni yaxshi bilamiz biz sharqni odamlarimiz bizaga ularni o'yinlari qo'g'irchoqlari bir paytda qo'g'irchoq bo'lardi jirinovskiy degan u endi ketdi ayrildi undan uni o'rniga hozir bularbita yig'ma obraz qilib bir nechtasini yasamoqchida bular qo'g'irchoqlar u bilasizlar markazi shu kremlni qo'g'irhoqlari iplari shu yerga boradi uni bir necha yil avval shu o'zbekistonda sobiq tashqi ishlar vaziri abdulaziz komilov ukrainani yaxlitligini tan olish bo'yicha o'zbekiston munosabatini bildirgandan keyin bizga iqtisodiy bu'hronlar bo'ldi degan bir fikr aytgandingiz shu mana bizga hoziran aytib o'tdingiz strategik hamkorimiz bo'lsayu biz mamlakat sifatidagi o'zimizni suveren munosabatimizni bildirsak bizga u orqadan pichoq uradigan bo'lsa iqtisodiy bo'hron qiladigan bo'lsa siyosiy o'yin qiladigan bo'lsa bizga bunaqa do'st kerakmi o'zi yo'qmi bundan keyin rossiya markaziy osiyoga ola qarash qila olmaydi chunki turkiya va xitoy g'arbdek subitsiz emas buni qozog'istonda amalda ko'rdik bir narsani to'g'ri tan olish kerakda muslimbek biz rossiya bilan konfrontatsiya bo'lishi va rossiya bilan munosabatlarimizni yomon bo'lishidan manfaatdor emasmiz bu mintaqada mana rossiya xitoy sobiq sovet hududidagi davlatlarda noyob bir imkoniyat tug'ilgan sovet ittifoqi tarqalib ketgandan keyin o'zaro tan olib o'zaro hurmat va o'zaro manfaatli munosabatlar bilan xuddi yevropa ittifoqiga o'xshash qandaydir manfaatlar biriktiruvchi lekin davlatlar bir birini ishiga aralashmaydigan o'z hududlarini to'laligicha tan oladigan va hamkorlikda rivojlanish imkoniyati paydo bo'lgan edi va bu o'rinda rossiyaga juda ko'p narsa bog'liq edi rossiya bu imkoniyatdan to'liq foydalanmadi lekin biz hali ham manfaatdormiz rossiyani bu hududda buzg'unchi emas konstruktiv fikrda bo'lishini rossiya davlati agar bugun o'sha boya telchir xonimi biz bekorga eslaganimiz yo'q rostdan imperialistik kayfiyatlaridan imperialistik shovinistik g'oyalaridan voz kechgan holda agar sobiq sovet hududida hammani teng tan olib birgalikda rivojlanadigan bo'lsa biz uchun ham tayyor katta bozor rossiya rossiya uchun ham markaziy osiyo masalan juda katta imkoniyatlar mamlakatlari lekin mana shu imkoniyatlarni sovuq miya bilan dasturxonga to'g'ri qo'yib to'g'ri baholab foydalanish uchun biz tomonimizdan barcha narsalar amalga oshirilyapti lekin rossiya tomonidan mana shunaqa hadiksirash har xil o'yinlar siyosiy o'yinlar amalga oshyapti va ukrainada biz bu narsani ko'rdik o'shan uchun mani hozir bu yerda aytganim biz o'ttiz yilni behuda o'tkazgan mamlakat emasmiz o'zbekiston o'ttiz yilni ichida o'zbekiston davlati sifatida dunyoda o'z o'rni o'z so'zi bor ekanligini isbotlab berdi va u davlatni davlat sifatida o'zini sheriklari hamkorlari strategik hamkorlari bilan hamma narsa yo'lga qo'yilgan lekin iqtisodiy masalada biz hanuzgacha rossiya bilan hisoblashga majbur ekanligimizni bittagina masalasi bu koridorlar bilan bog'liq masala biz bugun eksport dunyosiga bizga kelayotgan import tovarlarimiz ham va biz dunyoga ochilayotgan o'sha eksport tovarlarimiz ham rossiya qozog'iston ustidan bo'ladi hozir bu ular uchun juda katta o'sha bosim quroli sifatida ishlatish mumkin ekanligini boya misol sifatida to'g'ri keltirdingiz lekin bizni o'zbekistonda so'nggi mana shu o'n besh yigirma yilni ichida alternativ koridorlar masalasi bo'yicha juda ko'p ishlar qilinyapti va shu o'rinda alohida ta'kidlab o'tmoqchiman afg'onistonda notinchlik bo'lishi rossiyani manfaatidan nima uchun chunki afg'onistonda tinchlik bo'lsa biz uchun alternativ koridor ochiladi alternativ koridor ochildi degani rossiya bizga nisbatan bitta bosim qurolini yo'qotdi degani aynan shu sababli afg'onistonda muntazam notinchlikka keltirib ki chiqarishdan manfaatdor emasdek ko'rsatgani bilan aslida rossiya bundan manfaatdor o'shaning uchun har doim ular tolibon bilan bizni qo'rqitib afg'onistonda notinch bo'ladi sizlarga harbiy qurol kerak sizga bizga o'xshagan sherik kerak degan fikrlarni har doim ilgari surib turishini sababi aslida shu bilan bog'liq lekin biz bunga qarab turganimiz yo'q o'zbekiston bugungi kunda o'zini alternativ yo'llarini barchasini ochyapti lekin iqtisodiy nuqtai nazardan barcha yo'llar ochilyapti harbiy siyosiy nuqtai nazardan bugun biz rossiyani himoyasiga muhtoj emasmiz rossiya o'sha odkb davlatlar tashkilotini tuzganda uni orqasida ham o'zini siyosiy g'aliz maqsadlarini ko'zda tutib qilgan ekanligini hamma biladi lekin hech kim aytmaydi va qozog'istonda bu yaqqol ko'rindi o'sha odkb masalasi sifatida askarlarini olib kirdi askarlarni olib kirganda bir haftani ichida askarlarni qaytarib olib chiqib ketishiga ikkita bayonot usa, bayonotu, yani bizne, va, bolüşünü, sabab bo'ldi birinchisi o'sha xitoy davlatini bayonoti ya'ni bizni qo'shinlarimizda notinchlik bo'lishini biz xohlamaymiz va u yerda boshqa davlatlarni armiyasi bo'lishini xohlamaymiz xitoy davlatini munosabati ikkinchi antaliyada diplomatlarni katta bir kongressi bo'ldi dunyo diplomatlarini va u yerda erdog'an janoblari bir narsani aytdiki biz tarixda yo'l qo'ygan xatolarimizni endi qo'ymaymiz biz bugun na bizga hujum qilganni va bizni qardoshlarimizga hujum qilganlarni ko'ziga qaramasdan javobini beramiz degan gapni gapirdi mana shu ikkita bayonotni ichida bir haftada rossiya to'laligicha o'zini odkbdagi majburiyatlaridan ham kechib askarlarini qozog'istondan olib chiqib ketishga majbur bo'ldi aslida qozog'istonda tashkil bo'lgan bu notinchliklar va uni orqasidagi maqsadlarni tarixda albatta o'rganib chiqiladi bu narsa qozog'istonga ta'sir kuchlarini joylashtirishi maqsad qilingan bo'lganligini masalan bugun o'rtacha bir ekspert ham aniqlab bera oladi rahmat sherzozxon aka mana xuddiki kelishib olingandek haligi o'yinlarni aytdingiz ya'niki mana o'zbekiston yevropani rivojlangan mamlakatlari bilan aloqa qilishni boshlasa strategik mana yaqinda prezident shavkat mirziyoyev xitoyga borib keldi mana xitoy o'zbek temir yo'li yana qaytadan haligi qurish jonlanyapti aynan shu vaqtlarda tirilib qolishadida bular tilga kirib qolishadi masalan buni ham hammamiz tushunamiz lekin siyosiy doiralarda aytilayotgani bu fikrlar masalan mana shu rossiya federatsiyasini xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari dmitriy medvedevdan ham shunaqa fikrlar chiqayotgani menimcha bu haligi jiddiy masala jamoatchilik aytayotgandek bu ogohlantirish signallaridek tuyulyaptida man ilgari esimda o'zim rus tileasini ko'p ko'raman ukrainagacha voqealar buguncha o'n to'rtinchi yillar o'n uch o'n ikki o'n bir shu o'n olti o'n yetti shu voqealargacha ukraina bizniki ukrainlar tarixi bizdan boshlanadi boshqa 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 deb gapirdi bo'lmasa tarix kitoblarida biz o'qiganda aytgan kievska rus degan rossiya degan davlat bo'lmagan rus bo'lgan rusdan oldin ham bular раздelьный ya'ni o'zaro ayri ayri bizada de bekliklar deydi shunga o'xshagan buyuk knyazlar boshqargan o'lkalar bo'lgan ularni ochig'ini nima aytaman yana bir marta shu ruxsat bersangiz daryo uz formasidan platformasidan foydalanib aytaman agarda o'z paytida adashmasam bir ming uch yuz to'qson beshinchi yilda amir temur xon borib to'xtamishxonni yo'q qilmaganda to'xtamishxonni undan oldin jangi bo'lgan o'rus xon bilan mamay bilan bo'lgan to'xtamishxon khan, chingizxonni avlodi sifatida qo'lida juda katta hokimiyat qo'lida bo'lgan real rossiya degan davlat rus ham bo'lmagan unda shu ishlab mana bizar yorliq deymiz ular yerlik deydi yerlik nа knyazlik qilishga hokimlik qilishga ruxsatni to'xtamishxondan olgan to'xtamushxon taxtda o'tirgan oldiga kelib buyuk knyazlari botuxon bo'ladimi sayinxon deydi ular boshqasiga tiz cho'kib shu iltimos deb olgan unga o'lpon olib kelgan oltin olib kelgan kumush keyin sobil deydi haligi norka deydi shuni olib kelib o'lpon olib bir yil tegmagan yaqinda rossiya federatsiyasi prezidenti vladimir putin ham aytdi ilgari mo'g'ullar kelardi bizlar dan to'lardi lekin bizlarni tilimizga va dinimizga aralashmasdi shunchisi yaxshi edi dedi, dedi.

parchalab boshaqlgandan keyin bular birlashib sahnaga glinskiylar avlodi glinskiylar bu tatarlarga mansub avlodi ivan gрozniy ivan to'rtinchi keladi va u birinchi rus sari bo'ladi o'zi великий князь bo'ladi shu o'lishiga besh o'n yil qolganda u vеликий va narishkinani avlodi narishkin bu qozon totarlariga tegishli borib taqaladigan Pyotr bir kelib imperiya bo'ladi va peter birdan boshlab ular bizga qiziqish bo'ladi bizga odamlarni yuboradi xivagacha kelguncha yo'q bo'lib ketadi ular ekspeditsiya keladi shuni aytmoqchi bo'lgan gapimki mana rossiya davlatining negiziga ham biz g'urur bilan qarashimiz kerak bizni bobomiz borib 1395 yilda siz to'g'ri aytdingiz amir temur nimaga bormaganlar nimaga bormaydi? chunki u yeda qiziqish bo'lmagan u era manfaat bo'lmagan. amir Temur bobomiz yoshlari 60 dan oshgan Taxminan 1395 bo'lsa nechi yosh bo'ladi 1405, 60 dan oshgan odam mo'ljallarda oltmish yosh atrofida odam boshqa manzillar bo'lgan boshqa konfliktlar bo'lgan bularn bu yerda gapirgim kelmayapti shulari hal qilishga qarang sz tasavvur qiling siz hozir bitta boshqa do'stingizga ketyapsiz sizi kimdir chalg'itsa shu kirib chiqib ketasiz chunki siz u yerda bundan qadrliroq narsa kutib turgan bo'ladi shuni natijasi shunaqa bo'lgan buni tarixchilar ochiq aytish kerak man o'ylayman bizani tarixchilarni ham gapirish payti keldi tarixchilarimiz jim o'tirishibdi tı. man doim aytaman tarixchilarga keling sart kim o'zbek kim gapiraylik ko'chmachi kim o'troq xalq kim gapiraylik bizni qanday davlatchilik bo'lgan buni katta kitoblar emas uzun ma'ruzalar emas shu podkastlar qilish kerak qisqa qisqa shu masala ikkinchisi hozir alisher aka sizga bitta gapingiz manga yoqdi bizda bugun agarda bitta yomon gap bor musulmonbek agar ruslar shunday quladigan bo'lsa sng qulaydi ochig'ini aytaman agar ruslar rus imperialistlari mana shu siyosatni davom ettirsa o'zi sng yarim o'limtu ochig'ini aytamiz ssssrdan qolgan merosxo'r hamma o'ylaganki qanaqadir bir aloqani ushlab turgan bundoq rishtalar скрепа deydi ruslar скрепа de bo'ladi bo'lmadi o'xshamayapti ko'proq ikki tomonlama munosabat agar ruslar shu narsani qildi ukrainaga nisbatan shunday narsani masalan qanaqadir bir kayfiyat boshqa ko'ramiz masalan qozog'istonga qozog'istonni qarang kecha bir tiyin qilib tashladiyu ular bizga nisbatan o'tadigan bo'lsa boshqa aqlli davlatlar ham tushunadi e manga qara deydi yoki ozarbayjon armaniston inqirozni orqasida kim turgandi kim qorabog'ni ushlab turgandi kim keyin ozarbayjonlar gapi yo'q mana yigirma birinchi asrda hamma yer yerolib zabt etilayotganda o'zini yerini qaytarib oldi chunki armanistonni o'zini pozitsiyasi pashinyanik pasaygandi va u rossiyaga qarshi borgani uchun indamay qo'yib berildi lekin shu mojaroch hozir siz undan oldin osetiyani aytdingiz boshqa joylarni aytdingiz bugun agar bu ketish bo'lsa man ogohlantiraman mana biza ham ogohlantirish haqqimiz bor siyosatshunoslar man siyosatshunosman o'zim olim sifatida aytaman sng mdh parchalanib ketadi yo'q bo'lib ketadi uni o'rniga man o'ylaymanki bizada ikki tomonlama aloqa bo'ladi kim bilan yaxshi bo'lsa yaxshi bo'lamiz va alisher aka e to'g'ri aytdilar prezidentimizga rahmat aytaman o'n sakkizinchi yildan o'n yettinchi yildan boshlab turkiy davlatlar kengashi edi a'zo bo'ldik bizar panturkizmdan qo'rqib yashadik ular qo'rqitdi bizani ularni kitobiga kirsangiz pank bizlar turkiy ular turki nimaga biza qo'rqishimiz kerak bizar ular bilan hech narsa talashayotganimiz yo'q qarang osmonli imperiya falon yer maniki deyaptimi suriyaga nisbatan yo boshqa joylarga nisbatan mana masalan misrga nisbatan e, yoki nimaga saudiya arabistoniga nisbatan to'g'rimi hindiston bugun aytyaptimi falon yerlar maniki yo'q ular aqlli ular aytyapmanu bugun intellekt bilan olyapti investitsiya bilan olyapti e, shuning uchun agar sng parchalanib ketadigan bo'lsa bu mana shu odamlarning aybi bo'ladi ikkinchi masala bizni kutyapti buyuk hamkorlik bu turkiy davlatlar tashkilotida bu a, taxminan bir o'na butun sakkiz trillion investitsiya pul aylanish bu bir yuz yetmish million aholi turkmaniston hisoblaydigan bo'lsak kuzatuvchi va bu quruqlikni adashmasam yetti foizmi olti foiz man o'ylaymanki mana bizda mana endi bugun biza ham diversifikatsiyani man o'ylaymanki shu narsalarga o'ylab ko'rish mdh ga nisbatan bu turkiy hamdo'stlik davlatlari tabiiy birlashyapti u sun'iy birlashtiryapi suniy bu tabiiy tabiiy birlashadi ularni falsafasini yaxshi bilaman хочешь мира готовься к войне deydi ochig'i bizni kuchimiz armiyamiz ham kuch kuchaytadi yigitlarimiz ham o'zligimiz ham yetadi va turkiy do'stlarimizni bizani qarab turmaydi bir birimizni hech kim xafa qildirib qo'ymaydi shuning uchun odamlar qo'rqmasin tag'in e balon bo'lsa bizni bosib oladi afg'ondan u kiradi bu parcha hech qanaqa unaqa jarayon bo'lmaydi bizni kuchimiz ham o'zligimiz ham o'zbekiston bu o'ttiz yilga oldingi davlat emas bu boshqacha davlat umuman bugungi dunyoni shakllanishidad muulobe sherzod aka bir fikrda bugungi dunyoni keng agar xaritasiga xabar beradigan bo'lsangiz o'sha manfaatlar to'qnashuvi manfaatlarini himoya qilish uchun davlatlar birlashib o'zaro manfaatlarga uyg'un bo'lgan davlatlar o'sha birlik holatida manfaatini himoya qilyapti bugun bitta davlatni o'zi alohida hala, har qancha iqtisodiy rivojlangan bo'lishidan qat'iy nazar ochiq konfliktga kira olmayapti faqat o'sha birlashgan holatda kirayapti buni agar hozirgi tendensiyani biz yana yuz yillik oldinda bir taxmin qiladigan bo'lsak kim agar o'zini o'sha manfaatdorlari bilan birlasha olsa o'zini himoya qila oladi masalan o'zbekistonni bugun bitta o'zini yolg'iz boshiga rossiya federatsiyasidan manfaatini himoya qilish keysini bir agar hisoblab ko'radigan bo'lsak bu juda og'ir masala mana o'ttiz yildan beri bizni rivojlanishimizga xalaqit berayotgan omillardan biri shu o'sha alternativani yo'qligi va siyosiy o'yinlar o'zbekistonga nisbatan bosimlar siyosiy bosimlar agar shu masalalar bo'lmasdan misol uchun tasavvur qiling birgalikda biz shu masalani o'zimiz hal qilgan bo'lganimizda edi bu butunlay boshqacha bo'lardi endi ana o'shanin uchun man o'ylaymanki o'zbekistonni yaqin yuz yildagi eng muhim hal qilish kerak bo'lgan masala har qanaqa odamlarni gapiga qaramasdan o'sha turkiy birlik masalasi borku turkiy davlatlarni birligi masalasi biz a'zo bo'ldik shu tashkilotga va u yer juda katta bir birlik sifatida ham iqtisodiy ham siyosiy nuqtai nazardan va kerak bo'lsa harbiy manfaatlar nuqtai nazaridan kuchayib borishini biz rejalashtirishimiz kerak va bu jarayonga o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak agar mana shunaqa shovinistik e, fikrlar nafaqat shimoldan e, misol uchun e, yoki mana yevropa davlatlari yoki g'arb g'arb tomonidan ham bugun ular e, ularni bosimi boshqacha ular madaniy bosim ularni fikri masalan mana sanga investitsiya lekin e, masalan qonunchiligingda mana bu narsani o'zgartirasan yoki mana bu sanga investitsiya yoki qadriyatingdan kechasan kabi masalalar mana ularni qo'yayotgan o'zgarish e, talablari ham bizga ma'qul emas biz o'zimizni qadriyatlarimiz asosida rivojlanishimizni xohlaymiz va har e, qanaqa sharoitda hech kim bilan e, bosimini ostida yashashni xohlamaymiz erkin yashashni xohlaymiz demak bizni ham o'sha oldindagi yuz yillik rejalarimizni ichida o'zimizga tabiiy birlash musulmonbek juda to'g'ri aytdi tabiiy tabiiy bo'lgan hamkorlar hisoblanadi turkiy tabi, birlik tabiiy tabi, tabi tabi tabiiy halan masalan turkiylarni uchta asosiy bo'g'ini borda tarixchi emasman man lekin turkiylarni tarixini o'qiganman uchta asosiy bo'g'im bu qarluqlar qipchoqlar va o'g'izlar mana shu uchta bo'g'im bugungi kunda o'g'izlar turklar va turkmanlar qarluqlar o'zbeklar va uyg'urlar ozarbayjonlar o'g'izni ichida o'g'izlar Oğuz, qipchoqlar qozoqlar qirg'izlar va qoraqalpoqlar mana buni o'ylab qarasak mana shu uchta turkiy katta bo'g'im agar bir birini tushunano'z qancha turkiy bor ha bir birini tushunib harakat qilsa agar tasavvur qiling bizga kim muammo yarata oladi hech kim hech kim muammo yarata olmaydi o'shaning uchun bizga ishontirilganki sali ikkinchi sort sali buyu amir temur qonxur deb shuning uchun bizni miyamizda bo'shliq bo'lganda alisher aka qarang siz gapiryapsiz mani g'ururim oshyapti şey. bizga hech kim gapirmaganda degan otib tashlangan o'sha mana jadidchilar payti to'g'rimi alisher aka xuddiki mana shu bizga e, g'oyaviy mafkuraviy e, tahdidlar qiluvchilarga nimaga bunchalik bizda haligi yumshoqlik e, nega hal qat'iyligimiz mana mana kecha bag'ri kenglik bag'ri kenglik haligi qo'htir ha qozog'iston mana qozog'iston kirgizmaydigan to'g'ri qildiku nimaga biz qilolmaymiz va mana qonunchilik palatasi bir deputat sifatida ham oliy majlis qonunchilik palatasini spikeri o'rinbosari sifatida ham balki dekommunizatsiya to'g'risidagi qonunni qabul qilish yoki bir loyihasini ko'rib chiqish vaqti kelgandir zulmonbek bilasizmi bir narsani tan olib aytishimiz kerak biz man bu haqida bir postimda ham yozgan edim jarohat olgan millatmiz ya'ni jarohat qanaqa ma'nodaki mani fikrimcha mana shu agar shu bilgan tarixim darajasida fikrlasam sherzod aka dunyoda mana shu sovet e, g'oyasichalik millatlarga e'tiqodga va milliy o'zlikka zarar bergan boshqa g'oya dunyoda bo'lmasa kerak to'g'ri mana hatto mo'g'ullarni aytishdi işte, mana mo'g'ullarni aytyapsiz borgan va bosib olgan joydan pulini olgan ketgan diniga aralashmagan e'tiqodiga aralashmagan lekin bu sovet ideologiyasi bu rus shovinizmi e, bosib olgan joyda birinchi o'rinda e'tiqodni yakson qilgan e'tiqodni yakson qilgan va o'zlikka juda qattiq hujum qilgan va mana shu yetmish besh yillik siyosat afsus bilan aytish kerak millatimizga juda yomon ta'sir qilgan bugun biz qaysidir ma'noda qo'rqamiz nimaga chunki qo'rqoqlik singdirildi gapirsa tilini kesib olish yoki erkin fikr aytsa boshini olish yoki o'sha milliy o'zlik haqida gapirsa millatchiga chiqarib yo'q qilish degan masalalar jamiyatga hadeb zarba bo'lib tushavergandan keyin buni orqasidan qon to'kilavergandan keyin odamlar qo'rqib qolgan masalan mana bir hoshimiy degan bir vatandoshimiz ismlarni adashmayotgan bo'lsam agar alvido vatan degan bir kichkinagina kitobi chiqqan o'qigan bo'lsangiz agar farg'onada bo'lgan bir voqeani gapirib beradi yosh bola sherzod aka sakkiz o'n ikki yosh atrofidada shu bola uyidan ertalab saharda onasi hijratga chiqarib yuboradi o'sha yerda ona bilan bolani orasida gapni o'sha hoshimiy sakson besh yoshida pokistonda qazo qiladi vatandoshimiz farg'onalik shu kitobda yozyapti onam mani bolam endi san hijratga mahkum bo'lding ketasan qiyomatda ko'rishamiz deb o'n ikki yosh bolani uyidan chiqarib yuboradi sabab nima bo'ladi o'sha oilani egasi erkak kishi qori inson masjidda imomlik qiladigan odam bo'ladi ruslar tomonidan bosib olinayotgan payt bu bir ming sakkiz yuz ellik besh oltmishinchi yilarni davri haqida gap ketyapi imom bo'ladi o'ldiriladi u odamni tog'asi qori bo'ladi o'ldiriladi akasi qur'onni yod biladi o'ldiriladi bu bola maktabda o'qituvchisi aytadiki e, payg'ambar muhammad bilan lenin bir xil odam deganda boyagi o'n ikki yosh bola pa yo payg'ambar ollohdan keladi a lekin lenin insonku degan gapini gapirganda de sani familiyang nima deb so'rab qo'ygan ekan o'qituvchisi shuni kelib bola g'ururlanib onasiga aytib beradi man deydi bugun maktabda shuni so'rashdi onajon man shunday deb aytdim to'g'ri tushuntirdim deydi de. onasi farosatli ayolku aytadiki sani ham boshing yetilibdi bola hmm. endi seni ham ro'yxatga olishibdi endi man sani faqat joningda omon qolish uchun hijratga chiqarib yuboraman ana o'sha bola farg'onadan afg'onistonga chiqib ketgungacha yurgan o'n ikki kunlik yo'lini kitob qilib yozgan masjidlarga kirga uxlash uchun uxlash kirish faqat namoz o'qish emas uxlash uchun kirgan odamlar ham madaniyat bo'ladiku masjidga kirgan odamni ham o'ldirishavergan masjidni yaqinidagi yorgan odamni o'ldirishgan ya'ni bular birinchi o'rinda bizni e'tiqodimizni yo'q qilishga harakat qilgan vaholanki e'tiqodda bilasizmi asosiy kuch nima e'tiqodda vatanni himoya qilib o'lgan odam shahid bo'ladi shahid to'g'ri jannat kafolatlanadi e'tiqodda oilasini himoya qilib o'lgan odam vatanini himoya qilib o'lgan odam mulkini himoya qilib o'lgan odamlarni shahid maqomida ko'rsatadi etiod biza <coughs> jannattusshni xohlaymiz <Minecraft. tos> mana qarang ana endi e'tiqodni mana shu prinsipi ular uchun har doim oldida xalaqit beradigan masala bo'lgan va ular birinchi o'rinda e'tiqodni yer bilan yakson qilish e'tiqodga nisbatan munosabatni salbiylashtirish e'tiqod bilan orasini uzib tashlash uchun dinni bilgan odamlarni hammasini boshini orib o'rgan yo'q qilgan va ana o'sha uzilishni bugun bular natijasi mevasini foydalanyapti propagandasini aynan o'sha nuqtaga beryapti aynan o'sha nuqtaga beryapti bizda yurakda kuch qolmadi bilasizmi e'tiqodimizni qudrati qolmadi bugun hatto mayli rus propagandasi o'z yo'liga bizni o'zimizni o'zbeklar o'zbeklarga masalan namoz o'qigan odamni ko'rsa bitta dushmanni ko'rgandak qaraydi yoki bo'lmasa masjidga kirgan odamga shubha bilan qaraydi yoki <laughs> o'sha bularni bergan propagandasida dinni bilgan qori inson bo'lsa bu jamiyatdagi boshqa odam sifatida qaraydi endi hozir u buzildi ozgina hozir mana erkinlik bo'ldiyu o'zgaryapti yaqingacha shu bilan yashadikda ya'ni mana shu narsalarni narsalarniohs joynamoz chiqsa проблема bo'ldi bosha hozir unaqa emas masalan bu bu o'sha sovet davrini asorati asorati bilasizmi xohlamasdan qilish mumkin lekin mana e, bir davlat rahbari din haqida qanaqa fikrlarni aytdilar azon ovozini az eshitganda qanaqa to'lqinlanishlari haqida mana bu qaytish tushunyapsizmi mana bu milliy uyg'onish mana bu milliy uyg'onish va milliy e'tiqodni milliy qudratni tiklanish jarayonlar. lekin buni tom qudratga aylanishi uchun albatta ozgina vaqt kerak o'sha yurakdagi qo'rquv ketish kerak tushundingizmi ana o'sha qo'rquv ketgandan keyin siz hozir aytayotgan masala nima uchun biz qilmaymiz degan gaplaringiz bor boru biz qila olamiz lekin ana o'sha yurakki qudrati tiklanish kerak milliy qudrat milliy uyg'onish masalalari uchun ozgina vaqt kerak biz bu yo'ldamiz qo'rqoqlik sindromi bizda arada... bor edi mana bugun siz qo'rqoqlikdan biz voz kechib qonimizda kimligimizni eslayapmiz bizni xotiramizdan ular o'sha chingiz og'a bekorga manqurt degan iborani kiritmagan u odam qarang bizni turkiydan chiqqan iboran kechani yaramasa biza o'zimizga nisbatan aytayapti bizni qozoq bovurlarimiz do'stlarimizga qarab bular manqurtmi de. deydi shu yaramas to'g'ri qildi kirgazman va man deputat bo'lmasam ham milliy media birlashmani bir rais sifatida politolog siyosatshunos sifatida man ham tarafdoriman va kerak bo'lsa o'zbekiston parlamenti o'zbekiston hukumatiga iltimos qilaman biz ham mana shunday bizga og'zi botirlarga shunday bir buzuvchilarga munosabatlarni buzuvchilarga o'zbekistonga kirish uchun persona non noг deydi ya'ni kriş, şundey, gapı, bu yerga kirishni taqiqlashimiz kerak shunda ularni gapi bu juda keskin ta'sir qiladi sherzod aka bir mavzuni ochdilar man to'liq qo'shilaman fikrlariga ta'lim tarbiya masalasi bo'yicha bizni jiddiy muammolarimiz bor mana hozir bog'chada chekka chekka -e -e qishloqlardagi bog'chada bolalarni rus tilida gapirtirish moda bo'lgan bolalarga tarbiyachilar rus tilida gapirtirishsa bir narsa bo'layotgandek xuddi gapiryapti vaholanki bog'cha yoshi bolani dunyoni o'rganish yoshida to'qqiz o'n yoshigacha bola olgan ko'nikmalarini umri davomida o'zgartirmas ekan to'g'ri umri davomida o'zgartirmas ekan endi uch to'rt yosh bolaga biz здравствуйте deb tilini sindirib o'rischa salom berishni o'rgatsak o'sha ruschalab o'tirib turishni o'rgatsak mama papаni o'rgatsak u mama degani uchun xursand bo'lsayu ona degan so'z esidan chiqib qolsa misol uchunda yuz yes, foiz endi tasavvur qiling biz o'zimiz bilmagan holatda bog'chadan boshlab o'zligimizga ikkinchi buzg'unchi to'lqinga yo'l ochib beryapmiz bu birinchi buzg'unchi to'lqin mana tarixdan biz olib keldik o'sha propaganda rus g'oyasi sovet insoni propagandalari bularni hammasini ta'siri ta'siri mana hozir yurakkacha -ke, singib ketgan milliy xususiyatimizgacha singib ketgan o'sha boya aytganingizdek yolg'onchilik e, to'g'rini ko'rib turib yolg'on gapirish yoki bo'lmasa ko'rib ko'rmaslikka olish vatanparvar desa kulgisi keladi odamni misol uchun vatan desa kulgisi keladi mana shunga o'xshagan narsalarni hammasi birinchi to'lqinni aks ta'sirlari bo'lsa orada uzilish bo'lyapti lekin hozir o'sha tomon shimoldan juda e, unumli foydalanib bu bo'shliqdan bog'cha va maktabda rus tilini ta'sirini kamaytirmaslik uchun juda ko'p ish qilishyapti ochiq oydin hatto aytiladi rasmiy idoralarda hatto aytiladiki rus tiliga nisbatan qilingan hozirgi ukrainada bo'layotgan voqeani asl tagi voqeati nima birinchi shu rus tiliga qilgan munosabati uchun qilyapti ular rus tiliga bo'lgan munosabatda mana buncha boy bergisi kelmaydi rus tilini saqlab qolishi haqida juda qattiq qayg'uradi va nima kerak bo'lsa qiladi mana hozir men bekorga aytganim yo'q o'zbekistonda o'zbekistonni fuqarolarini ikkiyu olti foizi bugun rus millatiga mansub bu rus millatiga mansub bo'lgan vatandoshlarimizni man vatandoshimiz deyman mayli kamchiligi bo'lsin shu aka mayli kamchiligi to'ri bizni vatandoshimiz ular konstitutsiya bo'yicha vatandoshimiz fuqarolarimiz fuqarolarimiz ularga rus tilida bolalari o'qishi uchun maktablarni sharoitini qilib beraylik ularni bolalarini bog'chaga borishiga sharoit qilib beraylik lekin marhamat qilib o'zbek bolalarini o'zbek bog'chaga borishini o'zbek qorako'zlarimizni birinchi sinfdan boshlab o'zbek sinflariga borishini ta'minlab bermasak va bunig uchun kurashmasak biz juda ko'p narsani yutqazamiz va hozirgi buzg'unchi to'lqinni ikkinchi avlodini yaratib qo'yamiz o'shani uchun mana bizda hozir ko'pgina o'zimizni o'zbeklar aytadiki bu ota onani tanlovi ota onani tanlovi borib xohlagan tilda ta'lim olishi mumkin deb aytilyapti agar bugun biz ota onalarni tanloviga qo'ysak ayrim ota onalar bolalarini hatto maktabga bormasdan bozorga borib chiqib hammol bo'lishini xohlaydi ayrim ota onalarga bugun qo'yib bersangiz misol uchun rus tilida farzandni o'qitishni xohlash mayli boshqasiga Başka boshqa bir tomonga qo'yib bersangiz hozir diniy maktablarni ochilishini xohlaydi ota onalar qo'yib bersangiza agar o'shani uchun milliy manfaatlarimiz milliy istagimiz milliy uyg'onishimiz nuqtai nazaridan olib qaradigan bugungi kun uchun bizni manfaatimizga eng uyg'un bo'lgan masala o'zligimizni tiklashmi o'zligimizni uyg'otish va milliy taraqqiyot siyosatimi milliy taraqqiyot bo'ladigan bo'lsa konstitutsion normamiz davlat tili o'zbek tili ekanligini amalda isbotlab berishimiz kerak buning uchun ta'lim to'g'risidagi qonunga o'sha ota onalarni ta'lim tilini tanlash to'g'risidagi normaga cheklov kiritib boshlang'ich ta'limni faqatgina ona tilda bo'lishi haqida belgilab qo'yilishi kerak boshlang'ich ta'limni faqatgina ona tilda bo'lishdagi norma degani bu rusni o'zbek tilida o'qisin degani emas bugun o'sha mani bayonotimni bu yerda juda ko'p rus segmentlari ruslarni ham o'zbek tilida o'qitish kerak deb aylantiryapti bu bilib turib qilyapti bu narsani chunki buni orqasidan darrov millatchi degan gapni tamg'ani bostirishadi millatchilik ham emas bu boshqa narsa emas bu hamma o'zbekiston fuqarolari o'zini milliy qadriyatini yo'qotmasligi kerak konstitutsion norma biz aytganmiz milliy qadriyatlarini milliy tilini rivojlantirishga sharoit yaratib beramiz deganmiz yaratib beraylik o'zini tilida birinchi boshlang'ich ta'limini olsin rus ruscha olsin qozoq qozoqcha olsin tojik tojikcha olsin lekin o'zbek marhamat qilib o'zbekcha olsin va beshinchi oltinchi sinfdan keyin xohlagan tilini o'rgansin kimga qaysi til kerak rus tili kerakmi mukammal o'rgansin ingliz tilini umuman bilmaydigan qizim bir yarim yil ichida ingliz tili ielts yetti sakkiz oladigan darajada o'rgandi bu mehnat bilan bog'liq bo'lgan narsa nima rus tilini shunday qilib o'rgana olmaydimi bir yil ichida xohlasa rus tilini ham o'rganishi mumkin xitoy tilini o'rganib ketyapti odamlar misol uchunda o'shanin uchun til masalasini biz boshlang'ichdan boshlab yana milliy o'zligimizga botib qolgan o'sha boyagi buzg'unchi urug'iga o'xshash holatini barham berishimiz kerak sherozxon aka mana ma'naviyat va ma'rifat markazi rahbari muhojiddin mirzo umuman xorijiy propaganda qiluvchi telekanallar radio kanallar umuman qanday ommaviy axborot vositasi bo'lsa taqlashni taklif qilib chiqdi propagandaga qarshi tura oladigan propagandamiz bormi nima qilinyapti nima qilish kerak rahmat sizga man menhoji akani chiqishlarini ko'rdim shu birinchi kunlar manga yoqdi lekin ko'p kommentlarni tagida o'qidim bu senzura bo'ladimi bu hur fikrlik keyin medialarni cheklamaylik degan gap bo'ldi shuning uchun man bunga aniq javobim borki albatta mana shu bizada borku uyda televizor yoqganda oyiga qirq ming to'laydigan paket bilmadim mana shunga kirsangiz ko'p rossiya kanallari juda ham ko'p ma ki, agar borsa, borsa, man o'ylaymanki agarda bunaqa ketish bo'ladigan bo'lsa bunaqa chiqish bo'ladigan bo'lsa man cheklash tarafdoriman lekin o'zimga o'zim savol beraman yoki menho akaa savol beraman hop ho. biz uni chekladik odamni miyasi bugun alisher aka bilasiz juda ko'p axborot qabul qilishga o'rganib qoldida uyda kelib shu kanali topmagandan keyin internetdan ham topadi uni cheklab bo'lmaydi shuning uchun bugun siz to'g'ri masalani qo'yapsiz mana siz ham jurnalistsiz bugun biz uni taqiqlab yopdik o'sha birinchi kanalni ham ntvni ham bizan gapirgan o'sha boshqa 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 kanal nomini aytmayman reklama bo'lmasin shu hammasini yopdik o'chirdik hop lekin tomoshabin ertaga aytadi bizni o'zimizni tanqidchilarimiz ham aytadi xo'sh o'rniga nima berasan og'ayni deydi bugun biz bu narsalar to'g'risida hurmatli prezidentimiz aytdilar milliy kontent bugun biz agar ko'rsak google bo'ladimi vikipediya bo'ladimi podkastlar bo'ladimi o'zbek tilida kontentimiz yo'q qiynalamiz man bolalarga dars o'tganda masalan kirib googleda ingliz tilida kirsangiz sizga to'qson yetti foiz ma'lumot beradi rus tilida kirsangiz yana bir besh o'n foiz beradi o'zbek tilida kirsangiz deyarli hech narsa yo'q o'zbekiston milliy teleoiiya kompaniyasiga milliardlab summalar berilyapti <laughs> ko'rsatuvlarni endi darajasini o'ziz bilasiz ya'ni bu qay darajada oqlayapti balki mana shu mamlakatni byudjetidan alohida berilayotgan pul yani, Toğru, de <laughs> kursatu, değilmiş, Bey, yani bu degani milliy kontentni to'g'ri siz milliy manfaatlarni himoya qiladigan ko'rsatuv juda to'g'ri aytsiz tayyorlash degani bu o'sha kontentni yarata oladigan odamlarni puli yo'q lekin kontentni yarata olmaydigan odamlarda trillionlab pul bor masalan rasmiy kanallarda teng yarmini rus tilida kontent yaratishga zarurat bormi yo'qmi mayli man xususiy kanallarga aralashgim kelmayapti xususiy kanallarda haqiqatdan ham juda jozibali ko'rsatuvlar qilinadi va ularni o'zbekchasini tayirlab ruschasida ham takrorlashadi lekin masalan mana rasmiy kanallarimizda nima zarurati bor ruschada takrorlash rasmiy kanallarimiz rasmiy kanalda o'zbek tilini davlat tili ekanligini ko'rsatib targ'ibot qilishaversin marhamat lekin bitta sherzod akani man to'liq gapiga qo'shilaman bugun biz o'zbek tilida zamonaviy yoshlarimizni qalbini zabt eta oladigan jozibali kontent yarata olmayapmiz haqiqatdan ham o'zbekiston televideniyasini jiddiy e, islohot qiladigan vaqt keldi chunki bugun axborot o'sha e, urushlari davri axborot urushlari davri mana birgina misol keltiraylik rossiya bilan ukraina orasidagi şey, inqiroz boshlangandan keyin e'tibor bersangiz ijtimoiy tarmoqda jang maydonidan ko'ra intensivroq bo'lgan jang ketdi Iı, rus ommaviy axborot vositalari va ukraina ommaviy axborot vositalari o'rtasida shunaqa xabar talashishlar ketdiki u yerdagi intensivlikni ko'rsangiz hayron qolasiz endi bugun bizda masalan davlat tomonidan moliyalashtirilayotgan davlat telekanallari har qanday shunaqa bir bosimga tayyormi mana o'shan uchun sarf qilinayotgan mablag'larni o'zini oqlashi va haqiqatdan milliy xavfsizligimiz uchun milliy targ'ibot milliy ma'naviy maqsadlarimizga erishish yo'li va quroli sifatida o'zbek televideniyasini tubdan bir yaxshilab isloh qiladigan payt keldi sherzxon aka yuqorida bir narsani aytib o'tdingiz ya'ni e, rossiyani fuqarolari o'zlarini ham ichida muammolari bor hali bu muammolar o'zlari kurashishi kerak dedigiz e, e, xalqaro urushlarga tayyorgarlik ko'rish xalqaro bosimlar e, yana yovlashishlar e, mana shu sanksiyalar bir mamlakatni charchatayotgan vaqtda e, mana urushlar jon berishlar nafaqat jon olish albatta jon berishlar kimni farzandlari o'lyapti mana shu rus xalqini janglarda oddiylarini oddiy ishchilarni minglab oddi, bolalari osha yerda jon beryapti aytmoqchimanki bu urushlar mana yovlashishlar o'zi rus xalqiga qanchalik kerak balki ularni ham o'zi charchatayotgandir haligi har har bitta nimaga qo'shniga yovqarash qilish ertaga sen bilan urushishimiz mumkin seni bosib olishimiz mumkin deb propagandaga millionlab pul sarflash millionlab dollarlarni qurol sotib olish undan ko'ra shu pullarga do'st sotib olish mumkinku bugun rossiya federatsiyasini ahvoli o'zi uni hududlarini eplash ularga issiqlik yetkazish chunki rossiyani ko'pi shimolda joylashgan ular bizni zo'rg'a ba'zi sovuq bo'lsa qiynalib qolamiz ularda doimiy da muammoda bu u u yerda shunaqangi mintaqalar borki yozda qirq kun yoz bo'ladi boshqa kuni juda sovuqli bo'ladi вечной мерзлота deydi ikkinchi masala milliy muammolar ma bor bu demografiya masalasi aholini kamayib ketish keskin kamayib ketish mana ko'pchilik urushda nobud bo'lyapti yana ko'pi kupı... qochib ketdiyu mana uch yuz mingga yaqin boshdi o'zbekistonga qochdi shuning uchun man bugun rossiyani olim doiralarini rossiya xavfsizlik kengashini mutasaddilarini rossiyani davlatchiligini saqlab qolish o'zida rossiyani hozirgi bor chegaralarini mustahkamlash chunki rossiya siz o'ylayotgandek unga tahdid g'arbdan yo ukrainadan kelayotgani yo'q hozir bu studda aytmayman uni orqasida bu katta urush orqasida boshqa katta bir kuch kuch to'playapti va bu ertaga unga boshqa zarar keltirishi mumkin shu holatda manga yoqmaydi rossiya alisher aka biza to'g'rimizda gapirganda alisher keldivich мягкая <mahke> прюш padbirush, поbюш <padbirusha> rossiya deydi bilasiza shunaqa <laughs> deb o'yydi ular o'ylaydiki agar tanaga nisbatan olib qaraydigan bo'lsa mana под bрюшье degani kindik pasti deganida qarang bizga nisbatan qanday qilib под бbрюшье rossiya deydi bosh ulamish yurak ulamishda bizga qorinda ishtondan işte tagi past joyi ba'zida berardi ilgari shu жириновский paytida haligi bir ikkita maddahlarni gapirganda shuning uchun shunaqa siyosat bilan qaraydigan bo'lsa man bir gap aytaman o'zbekistonda aholi qirq millionga qarab boryapti bugun hamdo'stlik davlatlarida de aholi soni ko'pligi bo'yicha o'zbekiston birinchi o'rinda turibdi birinchi birinchi bizni aholimiz ko'p tug'ilyapti mana demak qanchaki ko'p odam tug'ilsa xudo xohlasa shuni orasida foyda keltiradigan aqlli iqsi balo odamlarni tug'ilish ehtimollar nazariyasi bo'yicha ko'p mamlakat kuchayapti mamlakatni oltini ko'payapti mamlakatni yalpi ichki mahsuloti xudo xohlasa mana bu yili to'qson yuz milliardga qarab boryapti kecha hurmatli prezidentimiz xitoyga borganda hech qachon bo'lmagan ellik yetti milliardlik kelishuv bo'ldi boshqa davlatlar turkiya bilan katta hamkorligimiz bor rossiya ham o'zi bilan bor xitoy bilan juda katta bizni nimalarimiz bor kelishuvlarimiz va o'zbekiston turkiy davlatlar kuch yig'sa yig'yaptiki bu juda boshqacha bo'lyapdti mana turkiyani olib qaraydigan bo'lsa ular ham mustaqil bo'lgandan keyin yuz yildan keyin ko'p narsa o'zgaradi bugun o'sha mashhur bosfor bo'g'ozini yonida yana yani bitta boshqa bo'g'oz qurilyapti unga aqob muqobil bo'lgan ular bugun dunyo bozoriga boshqacha mana bugun olib qarasa biz ilgari o'ylardikki agar urush boshlansa mana man islom akani esladingiz bir kuni matbuot xizmatida yani mat, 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 mat ishlagan paytim besh yil ishlaganman shunda o'tirganda man axborot plyus ko'rsatuvini olib borardim shunda mani taklif qildi islom karimov aytdiki ko'rsatuvda bitta gap aytilishi kerak man dedi bizaga afg'oniston ikki ming birinchi yil afg'oniston tarafdan tojikiston tarafdan bilasiz jangarlar kirib kelishni boshlagan o'zbekistonga qarshi urush boshlangan va shu paytida gap bo'lganki bizga snaryad yuborgin degan o'sha paytda rossiyani bosh vaziri viktor chernomidin degan odam bo'lgan islom karimov telefonda o'zi murojaat qilib so'ragan va snaryad kelmagan shunda aytganki chiqib press konferensiyada ham gapirgan islom karimov mana biz rossiyadan so'radik snaryad keyin ko'rsatuvda mana shu mavzuni man ko'tarishni so'ragan men ko'rsatuvda shunda ochiq aytganman vиkтоr степанович а где снаряды для узбекистана сколько эшелонов будтсколько мы будем ждать degan pulni to'lash tayin o'zaro oldi keldimiz bor pul yetsa bankdan o'n besh minutda o'tadi lekin bizga snaryad kelmagan demak afg'oniston tarafdan bizga yovni kirib kelishiga kim manfaatdor bo'lgan hozir ham bu, bu savolni biz o'rtaga qo'yishimiz kerak bizlarda unaqa urush bo'lmaydi mana bunaqa bostirib kelib okkopda yotish boshqa bu hozir yigirma birinchi asr boshqacha bo'ladi va biz bugun g'ururlanamiz o'sha payt bizga kalashnikov yoki snaryad so'raganda bermagan rossiya bugun bizda de turkiy davlatlarni o'zida qur yani turkiya hozir bpla deydi haligi to'la harbiy sanoatini oyoqqa to'la harbiy xudo xohlasa o'zbekistonni o'zni armiyasi eng kuchli armiya o'zimizda hozir mana zirlangan mashinalar o'zbekistonda man o'zim bordim krantas firmasida ishlab chiqaran o'zimizni o'q zavodimiz bor o'zimizni qurolimiz bor mana o'zi turkiyada aytsa shu ko'rinmas dronlar bor boshqalar bor shuning uchun man o'ylaymanki biz bundan qo'rqadigan joyimiz yo'q bugun biz oldingi o'zbekiston emasmiz buni hamma bilishi kerak faytanga shimol bugun o'ylab ko'rish kerak man do'st orttiryapman nima bo'lyapman va eng yomoni men aytganim bugun bu qilinayotgan ishlar mustaqil davlatlar hamdo'stligi degan yani tuzilmani yo'q bo'lib ketishiga parchalanib ketishiga olib keladi parcha parcha bo'lib ketadi hech qaysi xalq urushni xohlamaydi musulmonbek hech qaysi jumladan rus xalqi ham man boya so'zimni boshida aytdim rossiya davlati biz bilan shu mintaqada qaysidir yillardan keyin ular ko'chib ketadi yoki qaysidir yillardan keyin biza ko'chib ketamiz degan ehtimollik yo'q ular biz uchun baribir qo'shni u yerda tinchlik bo'lsa bizni rivojlanishimiz uchun imkoniyat ular bizda tinchlik bo'lsa ular uchun rivojlanish imkoniyati ya'ni o'zaro hamkorlik qilish imkoniyati har doim bor o'shaning uchun man bugungi kundagi rossiyani siyosatini bu uh, rasmiy siyosatini tinchlikparvar siyosat deb aytishadi albatta o'zligi lekin uh, man o'ylaymanki xalqi juda ham tinchlik xohlaydi xalqi uh, tarixni unutmagan o'zbek xalqini o'sha ikkinchi jahon urushi paytidagi ruslarga ko'rsatilgan mehrini juda ko'p ziyolilar gapiradi hozir ham man o'ylaymanki asl rus xalqi ana o'sha yerda endi har qanday davlatni noto'g'ri boshqarilishi mumkin noto'g'ri siyosatga qurbon qilish mumkin man shu ma'noda o'ylardimki rossiyani bugungi rahbariyati o'zbekistonda xalqparvar olib borilayotgan siyosatdan juda ko'p narsani o'rganish kerak boshqaruv va xalq hamohangligi bir bo'lganda taraqqiyot bo'ladi o'zbekistonda bugun aynan shunday taraqqiyot yo'nalishi bor lekin rossiyada afsus bugun rahbariyatini o'ylayotgani bilan xalqini o'ylayotgani bir xil emas deb o'ylayman va bu afsuski rossiya davlatchiligi uchun juda katta zarar beryapti